Bismillahirrahmanirrahim. Bugungi darsimiz lam va lamman orasidagi farqlar haqida bo'lib o'tadi. Lam to'rt holatda lamma bilan bir xil bo'ladi. Ya'ni bir xil bo'lib keladi. Birinchisi harfda, ya'ni lamma ham, lam ham harflar turiga kiradi. Ikkinchisi muzori fe'liga xoslikda. Lamma yaqum, lam taqum. Lamma ham, lam ham muzori fe'liga xosdir. Uchinchisi jazm qilishlikda. Lamma yaktub, lam yaktub. Ya'ni muzori fe'lini oxirini sukun qiladi. Agar illat harfi bo'lsa, tushirib yuboradi. To'rtinchisi muzori fe'li ma'nosini o'tgan zamonga o'zgartirib qo'yishda. Lamma yaftah, lam yaftah. Yaftah asli yaftahu edi, ya'ni ochadi yoki ochyapti deb ma'no berilar edi. Lam yaftah kirgandan keyin ochmadi deb ma'noni o'tgan zamonga o'zgartirib yuboradi. Uchunali bo'lsa, ana endi lam to'rt holatda lamma bilan farqli bo'ladi. Birinchisi, bo'lishsizlik ma'nosini hozirgi zamongacha davom etishligini bildiradi. Masalan, intalaqa xolidun va lamma yasil. Xolid yo'lga tushdi va hali hanuz yetib kelmadi deb ma'no beriladi. Ya'ni sizdan bir tanishingiz so'rasaki, aytayotgan do'stingiz kelyaptimi desa, siz aytasizki, yo'lga tushdi va hali hanuz yetib kelmadi, yo'lda deb qo'yasiz. Mana shu yo'lda deb aytayotgan gapingizdan bo'lishsizlik ma'nosini hozirgi zamongacha davom etishligini bildirishligini nazarda tutayotgan bo'lasiz. Lekin nahv kitoblarida keladiki, lamma, ya'ni lamda ham shunaqa lammadagi xususiyat bor deb keladi. Buni eslab qolsak yaxshi bo'ladi. Ikkinchisi, o'zidan keyin keladigan narsani kutish bor. Lamma, masalan, lamma ya'kulu ta'ama. Ular shu vaqtgacha ovqatni yemadilar. Ya'ni hozirgacha ovqatni yemadilar, sal turib yeydilar degan ma'no beriladi. Uchinchisi, lammadan keyingi fe'lni hazf qilish mumkin. Masalan, hal dakhaltal balada fataqul qorabtuha wa lamma. Sizga aytilsaki, masalan, sen shaharga kirdingmi? Deysa, siz aytasizki, fataqul, siz aytasizki, qorabtuha wa lamma. Men unga yaqinlashdim, wa lamma, va hech taqdirda wa lamma adkhulha, va hech kirmadim, hal hamz kirmadim degan ma'no beriladi bu yerda. Ya'ni bu yerda lammadan keyin adkhulha degan fe'lni hazf qilib yuborilgan. Bu lammada joiz, lekin mana shu lamman o'rniga mana bu lamni keltirish joiz bo'lmaydi. Xo'p, bu tushunarli bo'lsa, to'rtinchisi lammaga shart qiluvchi harf kirmaydi. Masalan, illam taqum qumtu. Agar turmasang, men turaman desangiz bo'ladi. Lekin mana shu lamni o'rniga lammani keltira olmaysiz. Ya'ni in lamma taqum qumtu deb ayta olmaysiz. Xo'p, bu yerda kichkina eslatma bor. Lamma boshqa ma'noda ham keladi. Ya'ni bu muzori fe'liga faqatgina muzori fe'liga kirib, oxirini sukun qiladi degan emas, boshqa ma'noda ham keladi buni. Jumlani oqimiga qarab bilib olamiz. Masalan, mana lamma zarf zamon ham bo'lib keladi. U ko'pincha moziy fe'ldan iborat ikkita jumlaga kiradi. Ya'ni ko'p holatlarda moziy fe'liga kirib keladi. Masalan, lamma hadara zaydin kharaja ahlihi li istiqbalihi. Zayd kelgan, hozir bo'lgan vaqtda uni ahli uni kutib olishlik uchun chiqdi. Mana shu yerda lamma zarf bo'lib kelyapti. Bugungi darsimiz shundan iborat edi.